Davlat rahbari tuman va shaharlarning mas'ul rejalarini ishlab chiqishga oid taqdimot bilan tanishdi. Bu haqida joriy yil 16 yanvarda bo'lib o'tgan iqtisodiyotdagi ustuvor vazifalarga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishida topshiriq berilgan edi. Mutasaddilar shu borada qilingan dastlabki ishlar mas'ul rejalardan kutilayotgan natijalar to'g'risida axborot berdi. O'tgan vaqtda 14 ta tuman va shahar bo'yicha mas'ul reja ishlab chiqilgan. Ularda 759 ta ko'p qavatli uy-joy, 22 ta savdo majmuasi, 800 dan ziyod xizmat ko'rsatish obyekti barpo qilish imkoniyati aniqlangan. Shu tarzda 112 ta tuman va shaharda driver yo'nalishlar asosida yana 136 ta master reja tayyorlanishi ko'zda tutilgan. Umuman master rejalar asosida bo'ladigan loyihalar hisobiga 40 ming ish o'rni yaratilishi, budjetga yiliga qo'shimcha 350 milliard so'm daromad tushishi kutilmoqda. Davlat rahbari aholi uchun qulay infratuzilma, savdo va ko'ngilochar joylar, yuqori daromadli ish o'rinlari tashkil qilishni hozirdan boshlash lozimligini ta'kidladi. Master rejalar ishlab chiqilishi va monitoringi bo'yicha vertikal tizim yaratish vazifasi qo'yildi.